Sevgi bir ko'rganda shakllanib qoladigan tuyg'u emas. Sevgi yillar davomida shakllanadigan tuyg'u. Kimdir sizni ko'rib qolib, men sizni sevib qoldim desa, bunga ishonib bo'lmaydi. Sevgini inson yillar davomida shakllantiradi. Siz bilan yashamoqchi bo'lgan insonni hammasi ham sizni sevganidan yashayotgani yo'q. To'g'ri, sizni yoqtiradi, bir-biringizga yoqasiz, bir-biringiz bilan ketish uchun kuchingiz bor. Bir-biringizga jon berish uchun kuchingiz bor, bir-biringizni qo'llab-quvvatlash uchun kuchingiz bor, birgasiz va oylar, kunlar, yillar, jarayonlar, vaziyatlar o'tishi hisobiga siz sevgini shakllantirasiz inson bilan birga. Munosabat o'zi qanday yaraladi? Munosabatda garmoniya qanday bo'ladi? Erkak ayol o'rtasidagi sevgi va garmoniyani shakllanishi men degan tushuncha yo'q paytda bo'ladi. Ya'ni siz men degan narsani olib tashlaysiz o'zingizdan. Meniki bo'lishi kerak, meni aytganim bo'lishi kerak yoki sen menikisan, ya'ni men degan tushuncha yo'q bo'lishi kerak bu joyda. Siz munosabatingizda shaxsiyat bor ekan, demak bu erkin munosabat emas, ya'ni shartsiz sevgidagi munosabat emas. Siz haliyam talabda bo'lsangiz, siz haliyam shartda bo'lsangiz, demak bu sevgi deb aytolmaysiz.